$500 evaziga Toshkentda nimalar qilsa bo'ladi? $500 Toshkentdan ko'p narsa qilsa bo'ladi. O'sha $500 ishdan 300-400 mingga bitta kvartiracha olib, Ha, masalan, shu bitta kvartiracha olib, produktachan qilib. Infinity Roses'dan qimmat buket xarid qilib olish Ha, men boshqa narsa o'ylaman. $500 ga nima olsa bo'ladi deb savol bering, nima qilsa bo'ladi deb emas. yokida Dior brendidan sumka. Juda bo'lmaganda qimmat restoranda kechki ovqatni o'tkazish. Opa ham sekin boribdi men temamga. Kechqi. Kechki ovqat, qimmat restoran. City Travel esa sizga bu pul evaziga 7 kechalik Tailand Phuketga sayohatni taklif qiladi. Yana kimnidir taklif qilib bera olmaydimi shu? Buning ichiga kiradi transfer, страховка, проживание, питание, перелет. Siz ham kirmaysiz, mabodo. Uzr. Va sizga unutilmas xotirlarni yodingizga qoldiradi. Ha, kirar ekan opa ham. Buning uchun kommentariyada plus belgisini yozib qoldiring. Men lekin Tailandga borib kelmasam bo'lmaydi. Unutilmas xotiralar kerak menga ham.